texnologiya kuchayib ketganligi sababli bütün dünyada o'zgarishlar katta bo'lib turibdi. Shuning uchun yosh yuqori yosh nisbat olinmaydi hech qachon. Hamma texnologiyani o'rganishi kerak. Hozir o'quv markazimizda bizga hamma yoshlarga yoki bo'lmasa o'quvchilarni hammasini ofis dasturlari yo'nalishlari bo'yicha o'rgatamiz. Bu yo'nalishda o'quvchilar navlari ega bo'ladilar. O'quvchilar kompyuterni 0dan, ya'ni 0 darajadan foydalanuvchi darajasidan o'rganib biladilar. Misol uchun, bu yerda kelgan o'quvchilarda oldin klaviaturada ishlash uchun ham imkoniyat bo'lmagan, shuning ham bilmay o'tirishlari tabiiy hol, chunki klaviaturaning o'zinda ko'p sirlar bor. Misol uchun har bir na qadam ketma-ket standart formatga ketishi kerak. Standart formatga qadam chiqiladi. Misol uchun uyni ham oldin pultometr quriladi. Ya'ni bosh quriladi. Shu bilan kompyuterni o'rganishda ham klaviaturani o'rganish kerak. Klaviaturani o'rganishda sir katta. Datadagi dasturlash eng keraklisidan biri, chunki dasturlash fikrlashni o'rgatadi.